Toplantılar kozonların narxlarından tanıştıralım sizlerde. Kozonlar kimden eken? Ana qayerdi ki bu? O'zbekistondagi ham bor, Xitoy ham bor ishlar. Yo, bilaman, bu Qo'qonniki emasmi? Qo'qon ham bor, Xitoy ham bor, izlar Xitoy. Bular Qo'qon. Ha, bo'ldi. 45 ming so'mdan bo'lyapti. 45 ming. Makaslar 45 ming. Kiloga ham sotasiz? Kiloga ham sotamiz. Kilosi kiloga ham sotamiz, deyapti mana. 45 ming. 45 ming so'mdan bo'lyapti donasi. Mana qozonlaringiz qanchadan bo'lyapti? 200 ming so'm, nechta litrlik bu? 225. Qancha bo'lyapti narxi? 2 million 200. 2 million 200 bo'lyapti, ha? 2 million. Kelishtirib beraveradi. Bularchi? Bular 900 mingligi bor, 800 mingligi bor. Bu nechta litrligi bu? 125. 125 litrlik, ha? 900 ming bo'lyapti. 400 2 xili bor. 800 900 minglik 2 xili bor, deyapti. Bular narxi bir xil emasmi? 100 ligi bor. 100 ligi qancha? 800 ga 600. 800 ga 600 bo'lyapti. 80 ligi bor. 780 ga 550. Har xili bor, ha? Har xillari bor. Qapqoqlarimdan bor, ha? Qapqoqlar 100 ming. 100 ming. Qapqoqlari 100 mingdan bo'lyapti, adam. 90 qilib beramiz, deb. Nomeringizni ayting, opa, kiritib qo'yaylik. 94 lik. 466. 466 73 22. İsminiz kim deydi? Sojida. Qayerdansiz? Sojida. Uzroboddan ekan. Bemalol o'tib Qozonga qiziquvchilar bo'lsa, mana oluvchilar bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin.